Hurmatli obunachilar, 2025-yil Damas sotiladi. Mashina 200 km пробег da. Mashinani bir qator jihozlangan, tayyorlangan. Yangi diska balon o'rnatilgan. Обшивка lar mana под цвет qilingan, чехол larga mos. Monitorlar ham o'rnatilgan. Mashina tayyor holatda. Kameralar ham o'rnatilgan. Mana yurgan пробег i. Hurmatli obunachilar, bu mashinamizga qiziqqanlarga xohlasanglar metan, xohlasanglar propan o'rnatib beramiz. Hozir anig'i bu mashina hozir benzinga turibdi. Yoki bo'lmasa metan ham propan ham kerak emas, pulidan o'tib beringlar desanglar, pulidan ham o'tib berish iloji bor. Misol uchun agar sizlar yo metan yo propan qo'yib berish sharti bilan kelishadigan bo'lsak, 8700 dollarga sotiladi mashina. Agar yo'q, gaz ballon kerak emas deyotgan bo'lsanglar agar, narxidan o'tib beramiz. Manzilimiz Samarqand shahar, Sagdiana yangi yo'lda mana shu mashinamiz turibdi. Kelib ko'rib bemalol xarid qilishinglar mumkin. Kelaverasizlar va undan tashqari mana assortimentlarimiz ham ko'p shu haftaga. Mashinalar ko'p. Kelaverasizlar.